Hurmatli talabalar, Adabiyot Nazariyası fani bo'yicha bugungi 3-chi mashg'ulotimiz Adabiyot so'z san'ati deb ataladi. Biz oldingi darslarimizda san'atning turlari haqida fikr yuritdik. Xususan olganda adabiyot bilan bog'liq san'atlarni eslatdim. Bu o'rinda qo'shiqchilik san'atini, raqs san'atini, teatr san'atini nazarda tutgan edik. Badiiy adabiyot ham san'at hisoblanadi. Buni oldingi darslarimizda aytdik. Bu badiiy adabiyotni biz so'z san'ati deb aytamiz. Chunki rassomning quroli bo'yoq, turli ranglar, mo'yqalam bo'lsa, raqqosni harakati vosita bo'lsa, qo'shiqchilik san'atida ovoz bo'lsa, kuy bo'lsa, demak, badiiy adabiyotda san'at yaratishning, obraz yaratishning, shuni nazarda tutganmiz, vositasi bu so'z hisoblanadi. Qanaqa so'z? So'z bu badiiy so'zni nazarda tutilgan. Bu o'rinda so'z haqida juda ko'p fikrlar aytilgan. So'z keng ma'noda, tor ma'noda ham qo'llangan. Bu so'zning sinonimlari juda ko'p. Biz uni kalom degan, suxan degan, gap degan, fikr degan, so'zni biz kitob degan ma'noda ham qo'llanishini bilamiz. Bu dunyo asli bir so'zdan, yaral degan so'zdan paydo bo'lgan degan fikr aytiladi. Demak, so'zda sehr, she'rda hikmat bor deb keladi donishmand xalqimiz. Badiiy adabiyotni obraz yaratish vositasi so'z ekan. Yana ta'kidlayman, badiiy so'z, oddiy so'z emas. Umuman qadim zamonlardan so'z magiyasi, so'zning sehri haqida alohida qarashlar bo'lgan. U qarashlar bugungi kunda ham yashayapti, xalqimiz orasida ham bor. Biz uni nomini alohida ham ishtirok alohida ham iste'mol qilamiz, aytamiz, nutqimizda qatnashadi. Aytaylik, mana olqishlar. Buni biz duo sinonim sifatida duoni ham ishlatamiz. Olqish olgan omondir degan iboramiz bor. Yoki buni teskarisi bo'lgan qarg'ishlar. Bular ham so'z magiyasi bilan bog'liq. Qadimda ajdodlarimiz yaxshi so'z va yomon so'z deb ajratgan. Mana shu yaxshi so'zga yaxshi ma'nodagi duo va olqishlar, maqtovlar kirgan, yomon so'zga qarg'ishlar kirgan, ya'ni duoyi badlar kirgan. Mana shu bular bitta turi, bu alohida xalqi qo'llaydigan, ishlatadigan. Umuman olganda badiiy adabiyot yaratilgan zamonlardan u qachon, qanday shaklda yaratilgan? Badiiy adabiyot qo'shiq shaklida, kuy shaklida, alla shaklida yoki aza shaklida yaratilgan degan turli qarashlar bor. Demak, dastlabki insonning his tuyg'ulari qo'shiq, she'r shaklida binoga kelgan zamonlardan o'sha dastlabki ilk namunalarning yaratish vositasi ham, undagi o'sha obrazlarni yaratish vositasi ham so'z bo'lgan, badiiy so'z bo'lgan. Ya'ni saralangan, sayqallangan, qayta ishlangan so'z bo'lgan. Oddiy so'zdan badiiy so'zning farqi nima degan savolimiz uchun badiiy adabiyot namunalarini o'qish orqali bilib olamiz. Badiiy adabiyotda so'z juda katta kuchga ega. O'sha qadimgilar tushunchasida magik kuchga ham ega deb aytish mumkin. Har xil hududlarda yashagan qadimgi ajdodlarimizni fikr mulohazalariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, so'z yordamida inson ruhini davolash mumkin bo'lgan deb tushunishgan. Bu endi bizni mana O'rta Osiyodagi bir zamonlar hukmdor bo'lgan shamonlikdan ko'rinish mumkin. So'z yordamida kasallikni quvib chiqarish, insonning ruhiga kirib olgan turli yovuz kuchlarni ham so'z yordamida quvib chiqarish. U so'z oddiy so'z emas, u she'r shaklida, qo'shiq shaklida aytilgan. Shuni bugungi kundagi eng oxirgi primitiv shakli
bu o'sha kinachilarni kinosida ham ko'rish mumkin. Men demak, qaysidir ma'noda saqlanib qolgan, xalqi orasida ham bo'lgan boshqa. Endi bugungi kunga kelib, aytayapmizki, mana biz hayotimizni qo'shiqsiz tasavvur qila olmaymiz, teatr san'atisiz, kino san'atisiz tasavvur qila olmaymiz. Ularning hammasi badiiy adabiyot bilan bog'liq qo'shiqchilik san'ati, bu she'riyat bilan bog'liq bo'lsa, dramaturgiya yoki teatr san'ati o'sha badiiy asarlarni, qaysidir badiiy matnlarni asos qilib olinganligi bilan xarakterli. Shu ma'noda oddiy so'z bilan badiiy so'zni o'rtasidagi farq qanaqa bo'ladi? Yuqorida aytganimdek, hammasi umumxalq so'zidan olingan bitta tilning umumiy leksikonida bo'lgan so'z, lekin badiiy so'z saralangan, qayta ishlov berilgan, badiiy vositalar bilan boyitilgan, turli bezak berilgan, ta'sirchan kuchga ega bo'lgan so'z hisoblanadi. Ana shu badiiy so'z orqali badiiy obrazlar yaratiladi. Badiiy obraz demak, bu badiiy matnni, badiiy asarni tashkil qiladi. Bir so'z bilan aytganda, har qanday badiiy asarda badiiy obraz bo'ladi. Badiiy obrazsiz badiiy asar yaratilmaydi. Endi mana shu obrazlar so'z vositasida yaratilar ekan, so'zni qaysi o'rinda qo'llash kerak? Qanday qo'llash kerak? Qanday? Umuman so'z yuqorida aytdim, keng ma'noda, tor ma'noda ham qo'llanadi so'z. Bu nutq ma'nosida qo'llanadi. Har qanday jonli mavjudotda harakat bo'ladi, intilish bo'ladi. Mana bir insondagi harakatlar hammasi onli harakat. Bu hayvonlardan farqli. Hazrat Navoiy aytadiki, insonni hayvondan judo qilgan bu so'zdir dedi. Ya'ni nutqdir dedi. Insonning nutqi, tafakkuri, bu nutq tafakkur mahsuli. Albatta, badiiy adabiyotga kelganda endi o'z-o'zidan hissiyot masalasi qo'shiladi. Mana shu eng yaxshi asarlar ijodkor tomonidan iste'dodli odam, qobiliyatli odamlar, iqtidorli odamlar tomonidan yaratiladi. She'r yozishga intilish hamma yoshlarni qalbida bor, albatta harakat qiladi, lekin obrazli qilib uni chiroyli qilib yetkazish bu faqatgina iste'dod egalarining qo'lidan keladigan ish. Albatta iste'dod, iqtidor bu tarbiyaga muhtoj, u tajribalardan, tajriba buloqlaridan suv ichish kerak. Bugungi kun nuqtai nazari, bugungi insonni qalbiga yetadigan darajada bo'lishi kerak. Yana ozgina tarixga sayohat qilishimiz lozim. O'sha qadim zamonlardan bizga ma'lumki, bu o'sha tarixdan ma'lum, arxeologiya, etnografiya, etnologiyadan ma'lumki, katta-katta qo'shinlar jang oldidan yoki safar oldidan insonni to'lqinlantiradigan har qanaqa kuchni, ya'ni o'sha jangchini to'lqinlanib, uni shijoatiga shijoat qo'shadigan baland ruhdagi, baland pafosdagi qo'shiqlarni kuylab maydonga yoki jangga kirganligi ham ma'lum. Bugungi kunda zamonaviy armiyada ham xuddi shunaqa holatni kuzatishimiz mumkin. Biz o'sha saf qo'shiqlari deymiz yoki harbiy qo'shiqlar, vatanparvar, harbiy vatanparvar guruhidagi qo'shiqlar deymiz. Umuman bu qo'shiqlar misolida aytayotganimni boisi badiiy adabiyotni dastlabki shakli, formasi bu she'r shaklida, to'g'riroq aytilganda qo'shiq shaklida paydo bo'lganligidir. Badiiy so'zni shakllantirish, uni sayqallash nima orqali bo'ladi? Albatta, yana Hazrat Navoiyga murojaat qiladigan bo'lsak, shu ikki til muhokamasiga bag'ishlangan asarida Hazrat Muhokamatul Lug'atayn asarida forsiy turkiy tillarni qiyoslar ekan, turkiy tillarda omonimlarning, ya'ni shakldosh so'zlarni ko'pligi, sinonim so'zlarni ko'pligi alohida urg'u bergan. Demak, o'sha tildagi so'zlarni o'rni bilan qo'llash mana shu badiiy obraz yaratishda juda katta ahamiyatga egaki, Xorazmiyning
ko'pchilikka ma'lum bo'lgan Muhabbatnoma asaridan o'sha mashhur baytni keltirardikki, bo'ying sarvu sanobar deb bining qil vafo qilgan kishilarga vafo qil. Bu yerdagi birinchi misra qil so'zi bu qilday ingichka degan ma'noda bu tukni nazarda tutgan. Keyingisi qil bu qilmoq fe'lini o'zagi, ya'ni yozilishi jihatidan, aytilishi jihatidan bir xil, ikkita so'z yozilish aytilish jihatidan bir xil, bu omonlikni tashkil qilgan va ohangdorlikni tashkil qilgan. Yoki Hazrat Navoiy sinonimi hadisasi haqida gapirib, "Oning kim o'g'lingni meng yaratdi, bo'yi birlar sochini teng yaratdi" dedi. Bu men bu katta qora hol ekanligini alohida ahamiyat qaratadi. Hol bu kichkina hol. Katta hol bo'lsa bu men deb ataladi. O'sha men turkiy so'z uni teng yaratadi. Yoki olaylik omonimlarga asoslangan she'r turi tuyib bu turkiy shoirlarning inkishofi ekanligini aytib o'tadi. Demak, har misrada birinchi, ikkinchi va uchinchi, to'rtinchi misrada bir xil so'zlar, bir xil shakldagi so'zlarni omonimlarni keltirib turkiy yozishni tuyuq deb atalishi va bu turkiy shoirlarning inkishof ekanligi. Demak, bu yerda so'zlarni saralab qo'llash, tanlab qo'llash degan narsa bor. Biz adabiyotda ko'pincha ayrim asarlardan ko'chirmalarni olamizda hayotda ishlatamiz. Aytaylik, mana mashhur adibimiz Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar romanidan Otabek bilan otasi Yusufbek Hoji o'rtasidagi suhbatni misol keltirish mumkin. O'g'lim, hayt tovur, biz seni ustingda bir masalaga kelishib qo'ydik onang bilan desa, Otabek javob beryapti: "Yaxshi insonlarning o'z farzandlari ustidan qilgan ishlari nojoiz bo'lmadi." Bu fikr aynan Qodiriyga tegishli. Qodiriyga tegishli. Endi shu o'rinda oddiy hayotda qanaqa bo'lishi mumkin? Aytaylik, yakka o'g'il farzand, nima ish qilib qo'ydingiz deyishi mumkin. Demak, bu yerda Qodiriyona o'sha ruhiyatdan kelib chiqib, tarbiyadan kelib chiqib, shunday so'zlar oddiy so'zlarga o'xshaydi, lekin ta'siri nuqtai nazardan bu endi obrazli so'z. Yaxshi odamlarning o'z farzandlari ustidan chiqargan ishlari nojoiz bo'lmasligi, bu endi butun bir tizim bu. Mana shuning uchun ijodkorlarni asarlari, ijodkorlar tomonidan yaratilgan mumtoz asarlar, klassik asarlar bo'lishi uchun unda qo'llangan so'zlarning ta'sir kuchi alohida bo'ladi. Bu nasrdagi so'z ko'p. Biz endi she'riyatda misol olishimiz mumkin. Buni xalq og'zaki ijodidan ham juda ko'p misollarni keltirish mumkin. Obrazli ifodalanganligi, fikrlarning obrazli ifodalanganligi, o'xshatishlarga, sifatlashlarga boyligi, qarshilantirishlarga boyligini yana Navoiydan misol keltirishimiz mumkin. Oq qand, shoq qand, shoq qand oq tuzga monand erur, valiki biri tuz biri qand erur. Demak, oqlik jihatidan tuz bilan oq qand o'xshaydi, lekin uni ta'm jihatidan biri ikkinchisiga zidlantirilyaptida. Bittasi tuz, bittasi qand. Demak, tuz bu qaysidir ma'noda achchiqlik keltirib chiqaradigan sho'r ma'nosida, qand esa shirinlik ma'nosida qo'llanilishi mumkin. Endi bundan tashqari biz ayrim timsollarni, ya'ni obrazlarni nutqida ishlatiladigan so'zlardan ularni ajratib olishimiz mumkin. Iboralar, so'z o'yinlari, chechallik. Bu o'rinda agar gap ketadigan bo'lsa, biz ko'proq Abdulla Qahhoriyam sinchalak qissasidan misollarni keltirishimiz mumkin. O'sha sinchalak deb atalishini o'zi ham mana ko'pchilik e'tibor bermayapti. Bu nima o'zi? Eng kichkina qushcha. Biz uni oddiy tilda chittak deb aytamiz. Bu sayyidaning yoshligiga qiyos qilingan, qaysidir ma'noda
Qalandarov timsoli, rais timsoli uni o'sha paytda mening ko'zga ko'ringan odamni qaysidir ma'noda xorozga timsol qilinganda shu sinchalak bilan ziddiyati kichkina qush bilan katta baqroq xorozni to'qnashuviga o'xshatadi. Bu yerda ham so'zdan foydalanish, ham nutqdan foydalanish jihatlarini ko'rish mumkin. Aytaylik, bitta Qalandarov qush bularga havo bulut bo'lsa, ombor tagiga oyog'ini ko'tarib osmonni sinab qoladi. Ha, dedi. Bunaqa qushlar ko'p deydi raisga qaradi. Unda xoroz bor, men tong chiqmasam tong kirmaydi. Mana bu gaplar hammasi aslida bu Abdulla Qahhori zukkoligi tufayli, Abdulla Qahhori nomi tufayli paydo bo'lgan gaplar, Abdulla Qahhor gaplari, Abdulla Qahhorni nutqi. Lekin badiiy asarni bu yerda personajning sifatida keltiriladi-da va bir-biriga topqinlik nuqtai nazardan. Mana shu so'zlarni o'rniga qo'yib, tanlab ishlatish endi nafaqat bizni adabiyotimizda, balki o'zbek adabiyotida, boshqa qardosh xalqlar adabiyotida yoki jahon adabiyotida ham o'zga ko'ringan narsalar mana shu badiiy obrazni yaratishda nafaqat uning shakli shamoili portreti deymiz bir so'z bilan aytganda ko'rinishigina emas, balki uning xatti harakati, nutqi orqali ham, u ishlatgan so'zlar orqali ham uning kim ekanligini bilib olishimiz mumkin. Bundan misollarni biz mashhur asarlardan keltiramiz. Asarni mashhurligi shunda ko'zga ko'rinadi-da. Agar biz o'zimizni turmushimizda, hayotimizda, bizni hamkasblarimiz bilan, o'rtoqlarimiz bilan, do'stlarimiz bilan muloqotda biror bir asardan olingan parchani keltirsak, o'sha vaziyat nuqtai nazaridan yoki vaziyat taqozosiga ko'ra biror bir parchani keltirsak-da va buni qo'llasak, o'sha asarning umrboqiyligini ko'rsatadi degan narsa. Demak, asarda o parça olib ishlatayotgan ekanmiz, ana shu narsa bu asarning umrboqiyligi. Bu o'rinda yana bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Badiiy asar u qanaqa asar bo'lishidan qat'iy nazar. U aytaylik lirikami, epik turmi, dramatik turmi yoki shakliga ko'ra she'riy asarmi, nasriy asarmi, qanday asar bo'lishidan qat'iy nazar, uning markazida inson degan buyuk zot turadi. Inson turadi. Har qanaqa bo'lsa, aytaylik unda inson obrazi ishtirok etyaptimi yoki majoziy, allegorik obrazlar ishtirok etyaptimi, mazmun mohiyatiga ko'ra uni markazida inson turadi. Badiiy adabiyotning vazifasi insonning turmushi, uning hayoti, insonning xatti-harakatlaridan iborat bo'lar ekan. Demak, bu insonshunoslik fani, hayot darsligi, yozuvchilar esa inson ruhiyatining injenerlari deb aytilgan gap bejiz emas. Shu o'rinda, demak, bu badiiy tafakkur insonni ko'rsatishga bo'lib mo'ljallangan ekan. Endi yuqorida aytib o'tdim, har qanaqa asarlarda obraz bo'lar ekan, obraz qanaqa turlari bor. Obrazda endi inson obrazi bo'lishi mumkin, ko'chma ma'nodagi obrazlar, ya'ni uni biz allegorik obrazlar yoki majoziy obrazlar deymiz. Jonivorlar bo'lishi mumkin, narsa buyumlar bo'lishi mumkin. Bu endi allegorik, ko'chib majoziy bo'lganda baribir agar u ko'proq bizda mana masallarmi yoki hayvonlar haqidagi ertaklarni nazarda tutadigan bo'lsak, go'yo hayvonlarga nutq beriladi. Ularning xatti-harakatlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak ham insonni ko'ramiz. Qadimgi yezot masallarda yoki gulxoning masallarida.